Navbatdagi misalımız oddiy kasrlar mavzusu B guruh 2-7. Demek bunu salda. Avvalambor qavslar ichini hisoblab olamiz, keyin ko'paytirishlar, so'ng ayirish bo'ladi. Demek ishlashni boshlaymiz. Mana bu qavs ichiga e'tibor qilamiz. Birning makhrajida bir bor. Unga yozib qo'yamiz, makhrajida bir bor. Demek 1 bilan 3 ga umumiy makhraj, eng kichik ko'rinarli 3 bo'ladi. Demek buni surat makhrajini 3 ga ko'paytirishimiz kerak. Buning ham surat makhrajini ko'paytirib, umumiy makhrajini 3 qilib makhrajini yozib qo'yishimiz kerak. Demek 3 kere 1 ga 2 ni qo'shsak 5 bo'ladi. 2 kere 3 dan 1 bersak 5 bo'ladi. Ko'paytirilgan 2 taqsim 5. Bizda bilamizki, surat makhrajlar bir xil songa bo'lish mumkin. Demek misolimiz qisqartirish deyiladi. Qisqacha 2 ga 5 ko'paytirsak 10, 9 kere 9, 3 kere 3 9 bo'ladi. Demek 10 taqsim 9 1 minus 1 ni 9 taqsim 9 deb yozsak bo'ladi. Demek surat 9 minus 10, yani minus 1 taqsim 9 degan javob chiqadi.